Nesip etsin, nesip etsin adamlar. Yasin'in böyle okumaya orada. Bereketli. Yani devletler toy koşu koşudan geliyor diyeceğim bugün. Yasincan hem musulman toy hem doğulan günü. Bellenip dur elleşer, süzülüp dur, dur, kesilip dur. Toyluğu toylusun. Bereketli. Bereketli. Bazı azam orta gülmen gazi diyiz. Gelgendeşler, Yasin canım musulman toyuna, endi doğdum gününün, yeni gezegi, yani bütün Türkmen diyarımızı xondanını tanıyan Dilafruz Baxşı'nın hem de Bayram Baxşı'nın qo'y aydınları ile sizga ham go'zal go'zal tanzini to'yimizni davom edelim. Yani bir neçe xahislere göre Xonda Baxşı'nın sizden xahiş ediyoruz. Suyuk aydımı, valis aydımı aytmağını. Bayram Baxşım sizden ham xahiş ediyoruz. Mukamlar maysanın tolkunlarını, ya deryanın gideten bölümü, sazla keçe çakır, ey büyük üstad, kaz aydınların aytsana Bayram Baxşım. Senirmi sazların sazında, seni dinleyen tek entek kanun yok. Özüge alayım, bulup bir üstadları, yönü livan velayetinde, Honda Baxşımca, Bayram Baxşımca, bulup bilecek yok. Yaklayacağız tasmiyet ansama teklif ediyoruz. Aydın yara aşkınla eriyenlik beraya nar yanıp bir yer ol dildara aydın şirin canım baba. shu yerda barcha-barchaga rahmat aytmoqchiman. To'ylar qutlu bo'lsin. Tog'ajonimizning, Basat tog'amizning mana shu xonadonida bugun to'yda. O'g'illarning to'yi hamisha mana shunday yaxshi kunda o'tiraylik. Musofir yurtda yurgan barcha yurtdoshlarimizning iltimoslarga bitta qo'shiq aytib bermoqchiman. Qani ketdik, davom etamiz. Sog' bo'ling. Qani ketdik. Telefondan uzolmay ko'zni, yurtdog'ini qiynaydi sizni, musofirda yurgan akalar, musofirda yurgan akalar. Mahallada uy qilaman deb, to'ylar ichra teng bo'laman deb, dag'illama to'y qilaman dema, musofirda yurgan akalar, musofirda yurgan akalar. Musofirda yurgan akalar, Turkiyada yurgan akalar, sizlarni yaxshimi deysan, Qarshonda deydi, o'zidan o'tganim bilgani, musofirda yurgan akalar, Turkiyada yurgan akalar. Спасибо! Surxondaryo. Yaşlarımız koşuma. Bırakçı yaşlarımız koşuma. Dikilçi koşuma. Gerek yok. Gerek yok. Yaşlarımız koşuma. Dikilçi.